Kurban domunacılar, bana suvar çık, ekelerimiz işle yaptı şerde. Hop, yenge magazin kurulunu yaptı iken, bana suvar çık ekelerimiz profesyonel derecede, hafla geç, ne duymatırlık bir adı suvar ki. Suvar ki bu için nomin adın. Salamu aleyküm bak. Yaşımız, bana bittası. Salamu aleyküm bak. Yaşımız. Bu en güçlü ustamız bana. Ake yaşımız siz? Kankitlen bulam. Kança bulu yaptı? Bir yerden magazin kurulu yaptı, doğru mu? Yeng, murojaatlar bo'lsa, nomerlaringiz berib qo'ysalaringiz aka. Nomerni aytib qo'ying. 99 dek. 101. 85. 30. Ismingiz? Anvar. Anvar aka, mana professional svarka ishlarini qilyapti, mana o'zimizni qamay istenka tomonida magazin, katta supermarket qurilyapti. Bemalol murojaatlar bo'lsa, noldan xohlagan narsani timirman deganini qilib berasiz, to'g'rimi? Svarchik mana. Pishitish bo'yicha ham o'zi yaxshi. Akalarımız o'zi ishdan, lubi odam biladi-ku pishitishdan o'zi. Ustoz tomasligan. Murojaatlar bo'lsa bemalol qilasiz, mana shu nomer Anvar aka o'zimiz. Aka ishlaringiz omad. Mas, yaxshi kunlarda xizmat qilsin. Bu magazin qurilyapti ekan. Onimat biladigan smartimiz to'g'ri. Ishlayapti hozir mana yangi magazin. Xo'p, akalarimiz xizmatda. Hammasiga omad tilaymiz, rahmat. Bu sartosh xonamiz ham ochilgan yangi. Bemor ko'rishingiz uchun. Qachon ochding buni? Buni 3 oy bo'ldi aka. 3 oy bo'ldi. Ukamiz o'zi o'tiradi, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Omadjon. Ma. Hurmatli obunachilar, mana ochilgan. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerda ham o'zbek tovarlarimiz bor. Bemalol shu yerda. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Xo'zbek tovarlarimiz mana shu akamiz o'zi turadi. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Xo'p, kerakli narsalar sizda qurilish materiallari yo'q faqat, to'g'rimi? Boshqa lubiy narsa bor. Bormi? Kam-kam. Kam-kam, ha. Boshqa bu yoqda hammasi bor, to'g'rimi? Faqat qurilish, sement, nima shifolyovka kerak narsalar bormi? Shifolyovka narsalar yo'q, qurilish materiallari. Ha. Lekin bunday sharoitlar hammasi bor. Akamiz o'zi keladi, bog'lanib. Surat studiyada ko'rganman, siz arzonroq berasiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, kelaveradi bemalol. Qurilma obunachilar. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Anvar aka? Ishingiz yo'qmi aka? Yozib tilak bosib qo'yasiz shu ustalarga. Xo'p, sartoshxonani ham aytib o'tdim. Shu hamma istagimiz mana. Ro'parasida hamma o'tsa. Hol yaxshimisizlar? Qamay stekamiz. Toshkent steki va qamay stekalar bor. Bemalol kirishingiz mumkin. Qurbonlar, yo'qsa bitta layk boshlab o'tmang. Bozorda ham reklama qilib qo'y dedim. Qilyapman shu. Ay, salomat bo'ling, xayr. Kimda kim biladiganlar bo'lsa, arzon va sifatli unlar, kimdirlar non qilib qotib qolishi mumkin. Ko'p ayollarimiz nonishi mumkin, ha? Xo'p. Mana, masalan tushuntirib o'taman. Mana shu burchak tomonda kelganda biladiganlar bo'lsa. Mana shu un sotadigan joyimiz bor. Bahram aka o'tiradi mana. Bemalol kelasiz. O'zimizni yaxshi unlardan berishim mumkin. Mana ko'rib oling. Mana shu o'zi chiqardi. Mana so'rab olamiz hozir. Assalomu alaykum, Bahram.